Markaziy Osiyo mintaqasidagi bugungi zamonaviy aloqalar ayni kunlarga kelib konstruktiv sur'at oldi. Uzoq muddatli rejalar va istiqbollarga ham ega ekanligi bilan ahamiyatlidir. Bunday dinamikaga alohida turtki beruvchi mezon bu albatta zamonaviy O'zbekistonning ochiqlik siyosatidir. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev yaxshi qo'shnichilik munosabatlarining ustuvor yo'nalishini ko'p bor ta'kidlagan. Izchil rivojlanishni ko'p qirrali o'zbek-tojik o'zaro aloqalari ham ko'rsatmoqda. O'zbekiston bosh vaziri boshchiligidagi delegatsiyaning Dushanbe shahriga ushbu tashrifi doirasidagi tadbirlar ham mamlakatlararo hamkorlikni yanada kengaytirishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov rahbarligidagi mamlakatimiz hukumatı delegatsiyasining Tojikistonga tashrifi, savdo-iqtisodiy hamkorlik bo'yicha hukumatlararo komissiyasining 7-chi yig'ilishi, ikki mamlakat ishbilarmon doiralari biznes forumi va boshqa o'zaro manfaatli tadbirlar, uchrashuvlar mamlakatlarimizning yangidan yo'lga qo'yilgan faol hamkorligini yanada rivojlantirishga qaratilgan. Dastlab Tojikiston Respublikasi prezidenti Imomali Rahmon bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. O'zbekiston hukumatı rahbari Tojikiston Respublikasi prezidenti Prezidentiga qabul uchun minnatdorlik bildirib, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning samimiy salomi va tilaklarini yetkazdi. Imomali Rahmon o'z navbatida O'zbekiston rahbari nomiga o'zining salomi va ezgu tilaklarini bildirib, oliy darajada erishilgan kelishuvlarni amalga oshirishda hukumatlararo komissiya faoliyati muhim o'rin tutayotganini ta'kidladi. Dushanbe shahrida O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri va Tojikiston Respublikasi bosh vaziri Qohir Rasulzodaning uchrashuvi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Tojikiston strategik sherikligini rivojlantirishga ikki tomon ham salmoqli hissa qo'shayotgani ta'kidlandi. Tashrif doirasida savdo-iqtisodiy hamkorlik bo'yicha hukumatlararo komissiyasining 7-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda ikki mamlakat hukumatı delegatsiyalari tomonidan oliy darajadagi uchrashuvlar va hukumatlararo komissiyasining oldingi yig'ilishi davomida erishilgan kelishuvlar natijalari sarhisob qilindi. Uchrashuv yakunida savdo-iqtisodiy hamkorlik bo'yicha hukumatlararo komissiyasining 7-chi yig'ilishi bayoni va investitsiya loyihalari hamda eksport masalalariga doir qator hujjatlar imzolandi. Tojikistonning investitsiya va xususiylashtirish qo'mitasi va O'zbekistonning tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi orasida kelishuvga qo'l qo'yildi. Bu kelishuvning mazmuni Tojikiston hududida qo'shma investitsiya kompaniya tuzish. Qo'shma investitsiya kompaniyaning jamg'arma kapitali 50 million dollar miqdorida belgilangan va bu jamg'armani O'zbekiston va Tojikiston tadbirkorlari birgalikda loyihalarni amalga oshirishda yordam berish uchun ishlatamiz. O'tgan yili bizani demak o'zimizda yaratilgan paxta navlari olib kelib ularni ekildi. Bu yil mana shu masalani yana ham kengaytirish, ya'ni ko'proq demak maydonlarga shu O'zbekistonda yaratilgan navlarimizni olib kelib ekish. Keyingisi bu bug'doy sohasida. Ya'ni o'sha urug'lik bug'doyni demak bu yil bugungi mavsumda demak ularga yetkazib berish masalasi bo'yicha Qishloq xo'jaligi vazirligi bilan kelishib olindi. Ikki mamlakat bosh vazirlari Dushanbe shahrida umumiy qiymati 60 million dollarlik Artelavest Electronics O'zbekiston Tojikiston qo'shma korxonasining ochilish marosimida ham ishtirok etdilar. Mazkur qo'shma korxona zamonaviy elektr texnika jihozlarini ishlab chiqarishga ixtisoslashgan bo'lib, e'tiborlisi korxona mahsulotlarining butlovchi qismlari mamlakatimizdan yetkazib beriladi. Qo'shma korxonada ular yig'ilib mahsulot ko'rinishida ichki bozorga chiqariladi. Korxonaning muhandis texnik xodimlari O'zbekistondan kelgan. Artelavest Electronics qo'shma korxonasida laboratoriyalar ham mavjud. Ayni paytda biz elektr suv isitgichlarini sinovdan o'tkazish laboratoriyasidamiz. Bu yerda bir vaqtning o'zida 4 ta tayyor elektr suv isitgichlari sinovdan o'tkaziladi. Men yil boshida televizor orqali tojik o'zbek qo'shma korxonasi tashkil etilishidan xabar topdim. Artel Aves Electronics qo'shma korxonasiga ishlash uchun so'rovnoma to'ldirdim va qabul qilindim. Men hozirda yig'uv liniyasida ishlab kelmoqdaman. Men ushbu qo'shma korxonada ishlayotganimdan mamnunman. Tashrif doirasida O'zbekiston Tojikiston ishbilarmon doiralari biznes forumi va ishbilarmonlar kengashining yig'ilishi o'tkazildi. Unda ikki mamlakat biznesmenlari manfaatli savdo-iqtisodiy aloqalarining hozirgi holati va rivojlantirish istiqbollarini muhokama qildilar. Yig'ilish yakunlari bo'yicha umumiy qiymati 712 million dollardan ortiq bo'lgan investitsiya va eksport-import shartnomalari imzolandi. Zebo Toxtayeva, Sherzod Olmasov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Tojikistondan.